Fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudida Davlat test markazi hamda Gazeta.uz nashri o'rtasidagi sud jarayonlari o'z nihoyasiga yetdi. Davlat test markazi Gazeta.uz nashri kolumnistining Xalq ta'lim vazirligi tomonidan o'tkazilgan matbuot anjumanida bergan savoli uchun 200 million so'm ma'naviy zarar talab qilgan edi. Дочерью президента – это не привилегия, это огромная ответственность. И я это полностью осознаю. Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi ushbu sud jarayonlarini diqqat bilan kuzatib bordi. Nafaqat kuzatib bordik, balkim biz bevosita sudda ishtirok etib, Gazeta.uz hamda jurnalistni himoya ham qildik. Bizning fondimizning pozitsiyasi shunaqa ediki, Davlat test markazi tomonidan berilgan da'voda na mantiqiy, na huquqiy asos bor edi. Biz aynan mana shuni isbotlashga harakat qildik. Ko'pchilik o'ylashi mumkin. Xo'p, O'zbekistonda so'nggi paytlarda so'z erkinligi, matbuot erkinligiga qilinayotgan keng ko'lamli islohotlar fonida davlat tashkilotini, jurnalistni va nashrni sudga berishi noto'g'ri emasmi? Axir bu ularga nisbatan qandaydir bosim o'tkazish emasmi? Degan xayol bo'lishi ham mumkin. Bir hisobdan ular ham haq, lekin tanganing ikkinchi tomoni bor. Ya'ni, avval qanaqa edi? Aynan jurnalist yoki ommaviy axborot vositasidagi biror tanqidiy maqola, material yoqmagan paytda davlat tashkilotlari qaysi yo'ldan borishardi? Ular ko'proq telefon orqali bosim qilish yoki tanish bilish, kuch ishlatar tizimlar orqali qandaydir tazyiq, bosim, senzura o'tkazish yo'lini tanlar edi. Endi buni yashirishimiz shart emas, tan olishimiz kerak. Va endi bugungi kunga kelib, davlat tashkilotlari ana o'sha avvalgi noqonuniy bosimlarini qilmasdan, balki qilolmasdan aniqrog'i, jurnalistni, ya'ni o'zini jig'iga tegayotgan jurnalistni va ommaviy axborot vositasini sudga berishi, bu bir hisobdan matbuotni qisman g'alabasi desak ham bo'ladi. Sababi, jurnalistlar ochiq va shaffof sud majlisida o'zini himoya qila olish huquqiga ham ega. Avval o'zidan o'zi kimdir qo'lini qayirib olib ketib, qamoqqa tiqib yoki bo'lmasa boshqacha uni ishdan haydab, undan ko'ra ochiq sud majlisida bahslashilgan yaxshi-ku, demokratik va qonuniy yo'l. New to support democratic development here. How would you assess media freedom? O'zbekiston ommaviy axborot vositalaridagi so'z erkinligini qanday baholagan bo'lardingiz? Buni Britaniya ommaviy nashrlari bilan taqqoslab ayta olasizmi? Misol uchun BBC bilan. For example with the BBC. I'm not sure it's fair to compare. O'zbek ommaviy axborot vositalarini BBC bilan taqqoslash adolatdan bo'lmaydi, chunki BBC uzoq yillardan beri bu sohada faoliyat yuritib kelayotgan tashkilot. Ammo hukumatning ommaviy axborot vositalari ustidan nazorati saqlanib qolmoqda. Biz hukumat hay'ati axborot olish erkinligining cheklanayotgani va internetdagi mustaqil axborot resurslarini bloklash davom etayotgani yuzasidan izoh berishini istar edik. Karimov davridagi so'z erkinligi bilan Mirziyoyev davridagi so'z erkinligini taqqoslab bo'lmaydi. Ularning o'rtasida juda katta farq bor. Chunki Karimov davrida oddiy militsioner yoki tabelchini tanqid qilish juda yomon oqibatlarga olib kelardi. Hattoki odamlar o'zining maishiy sharoitlaridan shikoyat qilishi ham prezident olib borayotgan siyosatga qarshi xatti-harakat deb baholanardi. Hozir xudoga shukr unday emas. Blogerlar, jurnalistlar u yoqda tursa, oddiy fuqarolar ham muammolarni tanqid qilishyapti, ko'tarib chiqishyapti va ularni bu borada hech kim suhuvga olib, tahdidga olayotgani yo'q. Faqat ayrim hollarda ba'zi bloger, jurnalistlar joylardagi muammolarni ko'tarib chiqqanda o'sha joylardagi korrupsion tizimlar sistema bilan yuzma-yuz yakka qolib ketishyapti. Orqasida hech qanday siyosiy kuch yo'q. Chunki so'z erkinligini
qo'llayman degan so'z erkinligini ko'tarib chiqqan bir bizda partiya ham yo'q. Parlamentga mana 5 ta partiya saylovlarda qatnashdi. Bironta partiya o'z dasturlarida so'z erkinligini biz himoya qilamiz, tanqid qilib chiqadigan jurnalist blogerlar orqasida turamiz deb bironta partiya aytmadi. Ya'ni so'z erkinligining orqasida siyosiy kuch yo'q. Shuning uchun yakkalanib qolyaptilar. Va 3 ta mavzu bor. Bu mavzularga norasmiy taqiq qo'yilgan. Ularni tanqid qilish xavfli. Bular birinchi, prezident Mirziyoyev, uning eng yaqin atrofidagi odamlar va oila a'zolari. Ikkinchi mavzu, xorijga chiqib ketgan muxolifatni O'zbekistonga qayta chaqirish, ular bilan muzokaralar olib borish. O'zbekistonda o'sha norasmiy taqiqqa uchragan shu birlik erk partiyalarini ro'yxatga olish mavzusi ham shunday mavzulardan ikkinchisi. Uchinchisi esa ommaviy norozilik aksiyalarini keng yoritib borish, bu mavzularda qandaydir bir tahliliy yoki tanqidiy narsalar yozishga norasmiy shunday taqiq qo'yilgan. Mana shu mavzularga bilib-bilmasdan kirib qolib, ularni yoritib chiqqan odamlar ta'qibga uchrayapti. Misol uchun jurnalist Malohat Eshonqulova ana shunday mavzulardan biriga qo'l urib, ustidan 4 ta ish ochildi va mamlakatni tark etishga majbur bo'ldi. Nafosat Alloh shukr va mana ommaviy norozilik aksiyasini yoritaman deb jinnixonaga tashlandi va chiqqandan keyin yana ta'qiblarga uchradi va mamlakatdan chiqib ketishga majbur bo'ldi. Ya'ni bugungi kunda tanqid bizdagi mana shu so'z erkinligi trendi shunday. Har qanday mavzularni tanqid qilinglar, faqat mana bu 3 ta mavzuga tegmaysizlar, buni aylanib o'tasizlar. Boshqa vazirni, bosh vazirni, boshqa kimni tanqid, hokimni tanqid qilasam, deputatni bemalol ishlaringizni qilaveringlar deyapti. Mening o'ylashimcha hukumat shu yo'l bilan muxolifat qilish kerak bo'lgan ishni jurnalistlar qiladi. Bizga muxolifatni keragi yo'q. So'z erkinligini ta'min qilib qo'yamiz, shu bilan tanqid hamma narsa joyida bo'ladi deb menimcha bular fikrlayapti. Hattoki hamma mavzular bemalol tanqid qilish ruxsat qilib qo'yilgan taqdirda ham baribir ham so'z erkinligining orqasida muxolifat turmasdan so'z erkinligiga erishib bo'lmaydi. Jurnalist va blogerlarga berilgan so'z erkinligi siyosiy partiyalarga berilgan erkinlik bilan tenglashtirib bo'lmaydi.